Mana shunday tunnelda qanday qilib odam o'zi uchishi mumkin? Hech narsa bo'lmasligi kerak cho'ntagingizda. Hech narsa, hattoki uzuk, taqinchoq, sepochka, soat hech narsa qolmasligi kerak. Ustozim qanday qilib xuddi Человек-паукка o'xshab mana shu yerda uchib yurganini ko'rishingiz mumkin. Agarda bu narsa xudo ko'rsatmasin, demak, halokat bo'ladigan bo'lsa, menda umuman ushbu kompaniyaga pretensiya yo'q. Tunnel ichiga kirib, men uchayotgan paytimda shu narsani his qildimki, yer sayyorasi aylanib yurgani yo'q. Demak, 100 marotaba eshitgandan ko'ra, undan ko'ra bir marotaba ko'rgan yaxshi. Demak, biz ketdik. Okay, so, next turn. Birming 1871-yilda britaniyalik olim Francis Herbert Wenham mana shunday aerodinamik tunnelni ixtiro qilgan edi. Undan eng asosiy maqsad bu sanoat va harbiy yo'nalish edi. Lekin 1964-yilda shu yerda Amerika Qo'shma Shtatlarida Ohayo shtatida bunday tunnelni ichida birinchi marotaba odam uchgan edi. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, Mr. Otabek TV kanaliga va Washington DC, ya'ni Amerika Qo'shma Shtatlarining poytaxtiga xush kelibsizlar. Bugungi video mana shunday tunnelda qanday qilib odam o'zi uchishi mumkin? Buni narx-navosi kimlarga mumkin, kimlarga mumkin emas? Qolaversa buni sog'liq nuqtai nazardan foydasi va ushbu videoning oxirida qanday qilib men birinchi marotaba ustozim bilan birgalikda ushbu demak tunnel ichida uchganim va eng oxirigacha ushbu videoni tomosha qilsanglar, ustozim qanday qilib xuddi Человек-паукка o'xshab mana shu yerda demak uchib yurganini ko'rishingiz mumkin. Demak, ushbu videoni birgalikda tomosha qilishni boshlaymiz. Bundan oldin sizlarga parashutni uchganimni ko'rsatib berdim. 4100 metr tepalikda va hozirda parashutlar demak yopilgan butun Amerika bo'yicha chunki sovuq bu qish. Lekin agarda parashutni yoqtirgan bo'lsangiz va parashutdan juda ham sakragingiz kelsa-yu, lekin u joylar yopiq bo'lsa, mana shunday joylarga kelishingizni men sizga tavsiya qilaman. Buni eng yaxshi tomonlari shundan iboratki, parashutda baribir xavf bor. Juda ham katta xavf bor, to'g'rimi? Bu yerda esa umuman deyarli xavf yo'q. Demak, birinchi bo'lib, mana shu yerga kelgan paytingizda har bir minutiga siz to'laydigan narx bu 30 dollar. Keyin 1 minut, 2 minut uchganingizdan keyin bu yerni o'zida demak 20 dollardan har bir minutga to'lashingiz mumkin. Keyin paytingizda shu stollarda o'tirasiz va mana shu videolar orqali sizga instruktaj o'tiladi. Instruktaj bo'lgandan keyin demak siz ushbu tunnelni oldiga kelasiz. E'tibor bering, bu tunnel qanday tarzda qilingan? Pastda demak 10 metr. Mana. U yerdan mana tunnel agarda mana shu pastlikdan e'tibor beradigan bo'lsak, bu yerda batut turibdi, batut. Demak, pastdan juda kuchli tarzda ventilyatorlar ishlaydi va tepani ko'rsatinglar, mana tepani. Demak, tepaga agarda metr nuqtai nazaridan qaraydigan bo'lsak, 15 metr. Odam shu tunnelga kirgandan keyin birinchi boshda demak bizga o'xshab ustozi bilan biz chunki bizdan birinchi marotaba demak ushbu tunnelni ichida uchishga harakat qiladi. Bu yerda shamol shunchalik qattiqki 250 km/soatiga
Kimga foydali? Mana shunday demak mashg'ulotlar. Birinchi demak o'rinda sportsmenlarga. Chunki uchib yurgan paytingizda badaningizning har bir qismi harakatda bo'ladi va har qanday fitness klubdan aynan shu joy yaxshi. Mana shu narsani o'zim bugun tushunib yetdim. Ikkinchidan, agarda siz depressiyada bo'lgan bo'lsangiz va antidepressant holatiga mana shu demak aerodinamik tunnelni men sizlarga juda ham tavsiya qilaman shu yerda uchib yurishni. Va agarda kimlarga mumkin emas bu yerda demak uchib yurish. Agarda sizning vazningiz 120 kilodan ko'proq bo'lsa va sizning yoshingiz 5 yoshdan past bo'lsa, demak mumkin emas. Va eng asosiysi, agarda sizda yurak bilan muammolar bo'ladigan bo'lsa, yurak xastaligi demak u ham mumkin emas. Agarda belingizda og'riq bo'lsa, yelkalaringizda og'riq bo'lsa, demak u ham mumkin emas. Qiziqarli tomoni shundaki, buni oldin esingizda bo'lsa, parashutdan sakrashdan oldin juda ko'p demak hujjatlarga xuddi Oq uyga, Washingtonga men ishga kirayotgandek hujjatlarni to'ldirishim kerak edi. Juda ko'p hujjatlar, ya'ni agarda bu narsa xudo ko'rsatmasin, demak, halokat bo'ladigan bo'lsa, menda umuman ushbu kompaniyaga pretensiya yo'q. Bu yerda bu narsa sal osonroq, lekin talablar xuddi shunday. Ya'ni elektron tarzda juda ham ko'p hujjatlarga siz imzo qo'yasiz. Agarda bu yerda birorta joyingizni urib, sindirib, ish qilib, men bu xudo ko'rsatmasin, batut uzilib ketib, siz mana shu 15 metr pastga nima ketib qoladigan bo'lsangiz va uchayotgan paytingizda tepalikda 10 metru, lekin batut uzilib qolgan bo'lsa, yana pastga 15 metr jami 25 metr uchib, demak agarda dabdalangiz chiqadigan bo'lsa, sizda hech kimga nisbatan pretenziya yo'qligi to'g'risida ushbu joyda uchishdan oldin siz albatta demak imzo qo'yasiz mana shunda hujjatga. Demak, bu joyda yana nimasi yaxshi? O'rtoqlar bilan kelib, demak professional darajada mana shunda demak uchishlarni o'rganib bo'lganingizdan keyin o'rtoqlaringiz bilan birga kelib siz hattoki oilaviy ham uchishingiz mumkin. Endi hozirda agarda ruxsat bersanglar, men ham birinchi marotaba uchib ko'rishga harakat qilaman. Demak, birgalikda ushbu videoni tomosha qilishni davom etamiz. Qadrli do'stlar, hozirda birgalikda uchamiz va demak, mana shunda uchish mashg'ulotlari qanchalik mazza ekanligini sizlarga men hissiyotlarim orqali ko'rsatib berishga harakat qilaman. Siz ham mana shunday iFly demak, metodini qo'llagan holda albatta uchib ko'rasizga umidlanaman. Demak, 100 marotaba eshitgandan ko'ra, undan ko'ra bir marotaba ko'rgan yaxshi. Demak, biz ketdik. Okay, so next turn, we're going to go right down in the net, belly on the net. Right? It's safe there. Then we're gonna learn how to steer a little more, okay? We're gonna do it down on the net though, it's way easier. Okay, so then we'll learn how to float. Okay, then left, right, left, right, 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 yeah? But I can't do it like that, yeah? Yeah. Just like it. Maybe like my head? No, that doesn't work. Like this. No, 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 too much fire. Kitty, come on, come on, come on, come on, come on,
Kelgan paytingizda hamma shaxsiy narsalaringizni mana shunday maxsus qutilarga qo'yib, o'zingizni parolingizni yaratasiz. Hech narsa bo'lmasligi kerak cho'ntagingizda. Hech narsa, hattoki uzuk, taqinchoq, tsepochka, soat hech narsa qolmasligi kerak, chunki birinchi o'rinda siz xavfsizligingiz va hammasi mana shu yerda bo'lishi shart va qulplab qo'yasiz. Mana shunday qilib bekitib. Bu joy menga juda ham yaxshi, sizlarga ham tavsiya qilaman ushbu joyga kelishi. Qolaversa, parashutdan birinchi sakragan paytingizda 4100 km tepalikdan birinchi minut davomida siz demak faqatgina uchib yurasiz. Hech narsasiz. Sekundiga 50 metrdan. Aynan shu hissiyotlarni mana shu yerning o'zida parashutdan sakramagan holda juda ham xavfsiz demak tarzda his qilish mumkin. Endi agarda xulosa qilib aytadigan bo'lsam, ushbu aerodinamik tunnel ichiga kirib, men uchayotgan paytimda shu narsani his qildimki, yer sayyorasi aylanib yurgani yo'q. Men ushbu yer sayyorasini atrofida uchib yuribman. Hurmatli do'stlar, ushbu video sizlarga yoqqan bo'lsa, iltimos bitta like sizlardan o'rgilib ketsin, faqat dislike bilan adashtirmagan holda. Agarda haligacha Mr. Otabek TV kanaliga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, demak, ushbu videoni tagida qizil tugmacha bor. O'zbek tilida yozilgan obuna bo'lish, rus tilida podpisatsiya, ingliz tilida subscribe. O'shani shundoqqina bosib qo'ysangiz, oldida qo'ng'iroqcha ham bor. Uni ham bosib qo'ysangiz, demak, har safar biz yangi video qo'ygan paytimizda sizlarga xushxabar keladi. Mr. Otabek TV kanalida yangi video qo'yildi. Nima ham dirdim, Mr. Otabek TV kanalida. Hamda Washington DC'da, Amerika Qo'shma Shtatlarida maxsus joylashgan iFly markazida, mana shunda aerodinamik turbolarda, tunnellarda ko'rishganda, ko'rishguncha.